Salom do'stlar. Bugungi havolamizda optik xayollar haqida gaplashamiz. Optik xayollar biz o'ylaganimizdek oddiy emas. Odatda biz ko'zlarimizga ishonamiz, chunki biz ularni aldamaydi deb hisoblaymiz. Ammo ayrim tasvirlar aslida mavjud bo'lmagan narsalarni ko'rishga majbur qiladi. Bunga sabab biz ko'zlarimiz bilan emas, balki miyamiz orqali ko'ramiz. Miyani esa aldash juda oson. Siz tasvirda bir ifodani, boshqa inson esa umuman boshqa ifodani ko'rishi mumkin. Aynan shuning uchun optik xayollar o'ziga xos psixologik test hisoblanadi. Ushbu test anchayin oson. Ekranda tasvir ko'rinishi bilan ko'zingizga tashlangan ilk ifodani aniqlashingiz kerak. So'ng ifodaga berilgan ta'rifni o'qib, o'zingiz haqingizdagi sirli ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Qani boshladik. Agar tasvirda daraxtni birinchi bo'lib payqagan bo'lsangiz, siz tafsilotlarga ahamiyat berishga moyilsiz. Boshqa tarafdan, siz atrofdagilarning kayfiyatini xuddi kitob singari o'qiy olish qobiliyatiga egasiz. Bu esa sizni xushmuomala va sezgir inson sifatida namoyon qiladi. Agar siz tasvirda bir-biriga boqib turgan ikki yuzni payqagan bo'lsangiz, siz mantiqiy fikrlovchi, oqil va bosiq insonsiz. Bunday xususiyatlar har qanday asabiy va ta'sirchan insonni ham ko'nglini olishingizga imkon beradi. Bu rasmda nimani ko'rdingiz? Agar siz birinchi bo'lib o'rdakni ko'rgan bo'lsangiz, sizda o'ng yarim sharlar faol hisoblanadi. Bu esa sizni ijodiy inson ekanligingizdan dalolat beradi. Ichki sezgingiz va tasavvuringiz boy. Tuyg'ularingizni bayon qilish siz uchun oson va odatda xayollar og'ushida yurasiz. Boshqa tomondan chap yarim shar faol insonlar ushbu tasvirda quyonni birinchi bo'lib payqashadi. Siz tug'ma tahlil qilish qobiliyatiga ega hisoblanasiz. Siz barchasini yaxshigina yozasiz, o'qiysiz va hisob-kitob qilasiz. Insonlar sizning matematik qobiliyatingizni, mantiqiy fikrlashingizni hurmat qilishadi. Agar tasvirda e'tiboringizni birinchi bo'lib shamdon tortgan bo'lsa, siz tasvirlarni qismlarga bo'lmasdan yaxlit ko'ra olasiz. Shuningdek, sizda hodisani chuqur tahlil qilish xususiyati rivojlangan. Psixologlarning fikricha, bunday shamdonni odatda uyda yolg'iz bo'lishni yoqtiradigan introvertlar payqaydilar. Agar siz birinchi bo'lib tasvirda qiyofalarni payqagan bo'lsangiz, siz tafsilotlarga ahamiyat beradigan insonsiz va siz muammolarga duch kelganingizda ularni boshingizni tik tutgan holda kutib olasiz. Siz ekstravertsiz, shuning uchun atrofingizda sizni qo'llaydigan insonlarning bo'lishi siz uchun muhim. Agar shlapali, momiq paltoli yosh ayol ko'zingizga birinchi bo'lib tashlangan bo'lsa, siz quvnoq va ilg'or fikrlaydigan insonsiz va biroz o'yinqaroq bo'lsangizda, haqiqiy hayot bilan yashashni istaysiz. Agar siz tasvirda boshiga sharf tashlab olgan keksa ayolni payqagan bo'lsangiz, siz talabchan insonsiz. Sizning hayotiy tajribangiz anchagina va siz dunyoga har tomonlama boqishga harakat qilasiz. Shuningdek, siz boshqalarning hislariga befarq emassiz. Shuning uchun ularning o'rniga o'zingizni osongina qo'yib ko'ra olasiz. Agar siz tasvirda birinchi bo'lib mashinani payqagan bo'lsangiz, demak siz ozodlikni xush ko'rasiz. Sizga o'z xohishingiz bo'yicha, o'z rejalaringiz asosida yashash yoqadi. Sizning mayda tafsilotlarni ham payqay olish qobiliyatingiz ko'pchilikni hayratda qoldiradi. Sizning vaziyatni tahlil qilish xususiyatingiz favqulodda holatlarda tez qaror qabul qilishingizga xalal beradi. Agar siz tasvirda birinchi bo'lib binokl ushlab turgan insonni payqagan bo'lsangiz, demak siz tafsilotlarga katta ahamiyat bermaysiz
Siz vaziyatga yaxlit baho berish tarafdorisiz. Boshqa inson haqida tasavvurga ega bo'lish uchun sizga u haqda to'liq ma'lumotlar shart emas. Sizga ilk taassurotning o'zi kifoya. Ushbu tafsirlarning yana bir qismi mavjud. Agar siz A harfini payqagan bo'lsangiz, siz noyob sezgirlik qobiliyatiga egasiz. Siz boshqalarni ko'rmagan narsani payqay olasiz. Bu sizga kamyob hodisalarni sezish va noodatiy fikrlash imkonini beradi. Agar siz darhol ko'rkam va yosh ayolni payqagan bo'lsangiz, sizda o'ng miya yarimsharlari chap miya yarimshardan ko'ra yaxshiroq rivojlangan. Demak, siz juda ijodiy inson bo'lib, sizda hissiy aql yaxshi rivojlangan. Tasavvuringiz ham anchagina boy. Agar siz saksofon ushlab turgan erkakni payqagan bo'lsangiz, sizda chap miya yarimsharlari ustun hisoblanadi. Mantiq fe'l-atvoringizning eng kuchli qirrasidir. Siz uchun raqamlar va hisoblashlar muammo emas. Shuningdek, turli tillarni o'rganish ham siz uchun oson. Ko'pchilik ushbu tasvirda kuchukning dumi va orqa oyoqlarini payqaydi. Agar siz ham shunday fikrda bo'lsangiz, demak siz har doim muammolarga original yechim topishga intilasiz. Siz bunda nafaqat mantiqni, balki ijodiy fikrlashni ham qo'llay olasiz. Agar siz havorang fonda kuchukning yuzini payqagan bo'lsangiz, siz barchasini tahlil qilishni ma'qul ko'rasiz va qaror qabul qilishda mantiqqa tayanasiz. Agar suratda birinchi bo'lib yerda o'tirgan qora sochli ayolni payqagan bo'lsangiz, demak siz tafsilotlarga e'tiborli va kuzatuvchan insonsiz. Shuningdek, bosiq va uyachan insonsiz. Katta davralarda o'zingizni noqulay his qilasiz. Insonlar sizni yuvosh va kamtar deb hisoblashadi. Shuning uchun sizga yaqinlashishlari qiyin kechadi. Ammo siz o'z yolg'izligingizdan to'liq rohatlanasiz. O'zingizni keraksiz va yolg'iz his qilmaysiz. Agar siz suratda yirik jag'li yuz qiyofasini ko'rgan bo'lsangiz, demak siz tafsilotlarga ahamiyat bermaysiz va diqqatingizni yaxlitlikka qaratasiz. Va albatta, siz ekstravertsiz. Do'st va tanishlar bilan muloqot qilish, uchrashish sizga kuch bag'ishlaydi. Siz muammolarni so'zlab berib hal qilishni ma'qul ko'rasiz. Siz ochiq va samimiy insonsiz. Insonlar sizni xushmuomala va kirishuvchan deb bilishadi. Fe'l-atvoringizning ko'rinmagan qirralarini ocha oldikmi? Sharhlarda yozing va videoga like bosishni unutmang.